2008-yilda ishlab chiqargan. Aka, pozitsiya necha bunda? 4. 4-a. Malibu so'raganlarga qop-qora rangdan ko'rsatib o'tamiz. 2013-yilda ishlab chiqargan avtomashinamiz. Narxini 26 ming dollar narx so'rashyapti. Bironta joyida petnosi ham tushmagan tinniq avtomashina ekan. Qiziqqan bo'lsa, mana telefonlashib egasi bilan bog'lanib qolasizlar. Hurmatli obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 rusumidan. Xo'p, 11 ming dollar narx aytilyapti. Bunga ham variantga yo'q, lekin Motion Barter Luboy bitta Daiwa kompaniyasidan ishlab chiqarilgan o'zimizning GM mashinalaridan Cobalt, Lacetti, Spark farqi yo'q, variantga gaplashsangizlar bo'ladi. Xo'p, aka, avtomat degan buni. Qancha yurgan? 128 ming kilometr yurgan ekan, avtomat korobkada. Bu aka almashtirilganmi bu? Radnoymi? Captiva so'raganlarga mana telefon nomerlarini olib berdim. Xo'p, narxdan kelishsangizlar bemalol avtomashinani xarid qilishingiz mumkin. Kraskasi toza ekan. Mana ikkita Malibu ko'rdik. Bunisi avtomat, narxisi mexanik korobkada, ikkinchi pozitsiyada. Xullas, narxidan kelishib olsangizlar, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa, inomarkalardan ko'rsatamiz. Hover rusumi deykan. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Humoyun o'z kanali admini Kamina Humoyun O'rinov. Bugungi videoroliklarimizda Navoiy avtomashina bozoridan so'ragan akaxonlarimiz bor edi. Captiva Malibu narxlaridan ko'raylik deb. Akaxonlar, sizlar uchun maxsus Captiva Malibu narxlaridan chiqardim. Bugungi videoroliklarimizda Alloh xolasa Lada Vestalar va Inomarka narxlari bilan ham bir vaqtda tanishib ketishingiz mumkin. Albatta, videolarimizdan yiroqlashmang. Yoqsa bo'lsa qo'llab-quvvatlab kanalimiz rivoji uchun. Yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Barchangizga yaxshi kayfiyat, sog'lik, omonlik, yaxshi kunlarda ko'rishguncha deb qolamiz va bugungi videoroliklarimizni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa Inomarkalardan ko'rsatamiz. Hover rusumi deykan. 2006-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Aka, kraska qanaqa bunda? Qora, radno. Yo. Qilingan, qilinmagan? Chastishni bor. Boram ozroq. Ochib qo'ydik-chi. Mana motor holatlari. Aka, avyom nechchi buni? Tushunasizmi? 2-4 avyomlik. Yuziga qancha rasot qila? Yuziga 11 litr. 11 litr. Dalniga 10 ta yeydi. 10 talar yeydi. Mana holatlari 1 gram rasxod yo'q ham. Avto olmaydim? Yo'q. Holati yaxshi bo'ldi. 9 ming dollar narx aytyapsiz. 215-55 18 lik diska balon. Ana tag qismlari. Aka, buni yoqilg'isi qanaqa? Metan, benzin, metan. Ham benzinda, ham metanda. Siklopodyomlik elektronika. Salonu holatlari gazon polik. Chexollarni qarang zo'rligini. Ana lyuklar o'rnatilgan. Xo'p. Aka, yurgani qancha? Yurgani 2,5. 2,5 krug, ha? Qiziqqan bo'lsa, mana do'stlar telefonlashasizlar. Buxoroning avtomashinasi ekan. 2006-yilda. Aka, baho bo'ldimi? Yo'q, kech keldik. Hali endi keldizlar, ha? Mana. Qiziqqanlar bo'lsa, telefonlashasizlar. Zadniy vid kameralargacha o'rnatilgan avtomashinada. Och qo'ying aka. Hover SL. Xo'p, metanimiz. Tagidan aka balon. Mana balon tagida ekan, 100 talik. Mana holatlari. Xullas, rasxati yo'q. Aka, dokumentda muammosi yo'q, ha? Generalman beraverasiz. Bo'ldi, telefon nomer ayting. 94-lik. 222. 1991. 91. Captiva so'ragan obunachilarimiz bor edi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, pozitsiya necha bunda? 4, ha? O'zi radnoy holat 4. Xo'p, balonimiz holatlari 245-60 18 lik diska balonlardan qo'yib, shunga qilinmagan avtomashinamiz.
Xo'p, mana salon ko'rinishlari, siklopodyomnik. Mana chexoli, barlar o'rnatilgan, lyuklarimiz bor. Avtomat korobkada monitorlik avto sistemalari. Aka yurgani qancha buni? 56000. 56000 km yurgan. Narxini 26000. 26000 aytyapsizlar, ha? Orqaga tonirovka o'rilgan. Aka, ruxsati bormi tonirovkaga? Bor. Bagaj nima? Kapotni ochib qo'ying. Ochilmay qoldimi? Hoppa. 200 milyon. Ekatek motor. Aka, avion uchar bunda. 2-4 mi? Oxirga chiqqanlarda 3 bo'lish kerak edi. Xo'p, kondisioner, xullas, gidravlika, aytmasam ham bo'ladi bularda. Avistorimizlar hammasi akkumulyator holatlari joyida. Narxini 26000 dollar narx so'rashyapti, bironta joyida. Petnosi ham tushmagan tinniq avtomashina ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, mana telefonlashib, egasi bilan bog'lanib qolasizlar. Xo'p, uchinchi qatta sedinlarimiz. Zapas kavalonimiz tagida. Park turoliklar ishlaydi. Hoppa. Zadvit kameralar xullas. Tinna holatda. Aka, faqat naqdgami? Naqdgami. Variant qilib beramizmi? Yo'q. Mashin martirchi. Bo'ladi. Kelsak bo'ladi, ha? Nomingiz ayting aka? 91. 91 lik. 439. 53 53. Do'stlar, avtomashinamiz yoqqan bo'lsa, egalari bilan telefonlashasizlar. Mashin martiriga gaplashsangiz bo'ladi. Captiva so'ragan obunachilarimiz uchun qop-qora rangdagidan ko'rsatamiz. 2011 yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Xo'p, kraskasi radnoy holatda ekan. Motorni ham ko'rsataylikchi. Mana motorlari adashmasam 3 avionlik bo'lish kerak bu. 3 yoki 3-2. Xo'p, akkumulyator holatlari ham lyuks kondisioner. Kondisioner gidravlika, avistorimiz hammasi bor. Xullas holati yaxshi ekan. Avtomashinamizda 245'ga 60, 18 diska balon. Ana tag qismlarini bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Paroklari sumka qilingan. Aka, yurgani qancha buni? Pravega? Bir kurg yurgan, lekin buni bir kurgdan? Bir kurgdan oshgan, ha? Xo'p, aka, telefon nomingizni aytib yuboring birdan. 96 57 77. Kod bilan. 90 91 lik 306 57 77. Mashin barteriga gaplashsak bo'ladi. Xo'p, narxini 130 million. Savdo bo'lmadi, aka, hali. Bo'ldi, 125 million. Silli brav, aylan kredit. 125 ga bermadingiz. Xo'p, avtomat korobkada ekan, chexol poli qilingan avtomashina tayyor holati. Avtomashinalar mana, yoqsa telefonlashasizlar avtomashinani. Captiva so'raganlar ham bordi, bitta maxsus ko'rsatib o'taylik. Metan ustanovka qilingan, adashmasam. Ko'tarilib turibdi. Mana. 4 ta metan gaz balloni o'rnatilgan. Hoppa. Captiva so'raganlarga mana telefon nomerlarini olib berdim. Xo'p, narxdan kelishsangizlar, bemalol avtomashinani xarid qilishingiz mumkin. Kraskasi toza ekan. Hurmatli obunachilar, Malibu so'raganlarga qop-qora rangdan ko'rsatib o'tamiz. 2013 yilda ishlab chiqargan avtomashinamiz. Aka, kraskasi toza deydi-ku buni. Ikkalasiga ham kraskasi top-toza deyishadi. Javob. Xo'p, holati mana avtomashinani siklopodyomka elektronika. Holatlar avtomashinani oldini ochib qo'yamiz. Xo'p, yurgani 75000 yurgan ekan. Holatlari mexanik korobkada, ikkinchi pozitsiya. Barlar o'rnatilgan, chexollarimiz ham koja. Xo'p.
Limon qilinmagan, lekin poligi bor avtomashinani. Xullas, holati yaxshi. Metan balonimiz o'rnatilgan, 100 talik. Xo'p, zapaskamiz ko'rsataylikchi. Zapaska ham bor, xullas, holati, choklari hammasi yaxshi. Avtomashina zadni vid kameralargacha o'rnatilgan. Aka, parktroniklar ishlaydimi bu? Parktroniklar ishlaydi, 17lik diska balon. Bironta joyida rasxati yo'q deyishyapti. Motorni ochaykchi. 13. Ekatek motor. Xo'p. Metan balon o'rnatilgan, 3-chi pokoleniya akkumulyator ham rashita qilib qo'yilgan, holati yaxshi ekan. Holati yaxshi. Hoppa. Xo'p, 14500 dollar narx aytilyapti, do'stlar. Variantga yo'q ekan, lekin barterga gaplashsak bo'ladi. Navbatdagi ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomashinamiz ham Malibu 1. Birinchi pozitsiyada, buni ham yil 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi ikkalasiniki ham toza ekan. Faqat mana shu bufer joyida ozroq yirtqichasi bor. Buni rangi to'qroq svetdagi mokra asfalt. 17 lik diska balonlar bilan qo'yib chiroyli qilib jihozlangan avtomashina. Xo'p. Hadi qoldi. Qo'llam yaxlab qoldi, ochmay qoldi. Holati yaxshi mana. Hozir motorni ham bitta ko'rsatib tanishtirib olsak. Bilaman. Ekatek motor. Xullas, mana holati. Ishlab turibdi. Holati yaxshi. Aka, avyom necha buni? 2.4-da. 2.4, ha? 2.4 avyomlik motor. Shunga qilmang. Aka, qancha yurdi bu? 85 000 yurgan, ha? Stikla pajamnik, xullas, polik qilingan, lekin lilonim yo'l qilinmagan. Jiholi mexanika, ha, aka bu. Ana holati. Xullas. Tayyor minishga. Zapaska balonlarimiz hali tushmagan shekilli. Holatini qarang. Damkrat, balon kuruch hammasi bor ekan. Avtomashinalar toza benzinda bunisi. Narxini ko'rgandik. Narxini ko'rgandik. Bunisi metani bor edi. Bunga Xo'p, 11 ming dollar narx aytilyapti. Bunga ham variantga yo'q, lekin Motion Barter Luboy bitta Daiwa kompaniyasidan ishlab chiqarilgan o'zimizning GM mashinalaridan Cobalt Lacetti Spark farqi yo'q, variantga gaplashsangizlar bo'ladi. Xo'p, ikkalasiga ham telefon nomerini olib beraman aka. Aka, telefon nomerini aytib yuboring. 97lik 366 61 66. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 rusumidan. Aka, pozitsiya necha dedik buni? 2-chi pozitsiya bu. 2-chi pozitsiya qancha yurdi? 91 000. 91 000 km yurgan. 245 ga 50 50, 18lik diska balon. Shunga qilingan, lyuklarimiz o'rnatilgan. Stiklopodyomnik. Polik qilingan avtomashinamiz. Jihozlari bor, Malibu'si bor, mana lyuklar. Xullas, audio sistemalari. Mexanik korobkada. Aka, qancha yurdi dedik? 91 000. 91 000, ha? 91 000 km yurgan ekan. Ana holati. Ochish esimdan chiqdi. Orqasini ochib qo'yaylik. Hoppa. Ha, qayerdan? Orqasicha aka bu. Kapot turibdi, ko'rsatib yuboraylikchi. Ekatek motor 2.4.
kondisionerlar, holati, xullas, akkumulyator. Hammasi yaxshi ekan. Aka, narxini qancha dedik? 15 ming. Faqat naqdgami? Balon holatlari. Mashin batareyaga tashlasak bo'ladi, a? Variant yo'q ekan. Yo, variantga yo'q dedi. Mashin batareyaga tashlasak bo'ladi. Xullas, avtomashinani. Hali benzinda ekan avtomashina. Zapaskasi, choklari butun. Hoppa. Bironta joyda pitno rixtovka tushmagan ekan. Tiniq. Aka, nomerni ayting. 90. Voy, uzr aka. 90 lik. 730 72 7707 7707 Pul yetmay qolganini kutish iloji bor, a? 1 oy 1.5 oy uzoqi kutishimiz mumkin. Navbatdagi avtomashinamiz ham, xo'p, Malibu 1 rusumida 2014 yil ishlab chiqarilgan stalnoy rangdagisidan bitta ko'ramiz hozir. Xo'p, aka, avtomat degan buni? Qancha yurgan? 128 ming kilometr yurgan ekan avtomat korobkada. Bu aka almashtirilganmi bu? Radnoymi? Xo'p, radnoy holatda balonlarimiz ham yumshoq balonlardan qo'yib, 18 lik diska balonlardan qo'yib qo'ygan ekan, shunkasi qilingan avtomashina. Lyuklar o'rnatilgan, siklopadion elektronika, polik qilinmagan, lekin chexollar bor. Malibu o'zini barlari, lyuklar. Xo'p, avtomat korobkada monitorlik audio sistemasi. Praviga qancha edi? 128 ming yurgan. Kozni salon. Salonda qandaydir kapotni ochib qo'yaylikchi bitta. Aka, pulni qancha aytdik bunga? 14 ming dollar, ha? Xo'p, ikatek motor, metan balon ustanovka qilingan ekan. Kondisionerda ABS tormoz, akkumulyator. Xullas, holati hammasi tiniq. Ochib turasizmi? Xolasi yaxshi. Aka, kraskasi radnoy dedik, ha? Toza, ha? Pitno tushmagan, rixtovka ham yo'q. Tagini bitta ko'rsatib o'raylik. Endi yangi mashin. Pashtida endi qarab minilgan. Metan balon ustanovka qilingan ekan bunisiga. Zapaska bor, choklari ham yaxshi mana. Stalnoy rangdagi avtomashinamiz. Ana shu yerda ozgina rixtovkachasi bor. Mana. Qolgan holati yaxshi ekan. Aka, telefon nomer? 90lik 730 7707. Do'stlarim, yoqsa telefonlashasizlar mana. Ikkita Malibu ko'rdik. Bunisi avtomat, narkisi mexanik korobkada, ikkinchi pozitsiyada. Xullas, narxidan kelishtirib olsangizlar, xudo xohlasa.